Qurolli kuchlardagi islohotlar jarayonida harbiy kadrlarni tayyorlash, ularning malaka va mahoratlarini doimiy ravishda oshirib borish uchun zarur shart-sharoitlar yaratish masalalariga alohida e'tibor qaratilgan. Bu o'z navbatida professional harbiylarning uzluksiz tayyorlab borish tizimini tobora takomillashtirishga, mazkur yo'nalishda yangilik va o'zgarishlar joriy etilishiga xizmat qilmoqda. Toshkent axborot texnologiyalari universitetining maxsus fakulteti ana shunday oliy harbiy ta'lim muassasalaridan biri. Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universitetining maxsus fakultetida qurolli kuchlarimiz qo'shinlari uchun radiokommunikatsiya va telekommunikatsiya tizimlari, axborot xavfsizligi va axborot texnologiyalari, radioelektron razvedka va kurash, radiotexnik hamda zenit raketa qo'shinlari taktik qo'mondonlik muhandisliklari kabi yo'nalishlar bo'yicha yuqori malakali ofitser kadrlar tayyorlab kelinmoqda. Ayni paytda mashg'ulotlarda kursantlarga raqamli radioreley texnikasi fani bo'yicha qo'shinlarda qo'llanilayotgan zamonaviy aloqa vositalarining imkoniyatlari, yangi raqamli ma'lumotlarni aloqa kanallari orqali uzatish vositalaridan foydalanish usullari o'rgatilyapti. Mazkur dargohda harbiy ta'lim jarayonida zamonaviy kompyuterlarda modellashtirish va simulyatsiya vositalaridan keng foydalangan holda jangovar tayyorgarliklarning taktik va boshqa yo'nalishlari bo'yicha uzluksiz ravishda mashg'ulotlar olib borilmoqda. Eng muhimi, joriy yildan boshlab fakultetda Yoshlar ittifoqining boshlang'ich tashkiloti faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu o'z navbatida shijoatli, faol, tashabbuskor yigitlarni o'zida birlashtirdi. Bu biz kursantlar uchun juda katta imkoniyatlar eshigini ochdi. Ya'ni Yoshlar ittifoqi tomonidan amalga oshirilayotgan barcha islohotlar, Yoshlar ittifoqi tomonidan o'tkazilayotgan barcha tadbirlarda endi nafaqat fuqarolar, balki biz yosh harbiy xizmatchilar ham ishtirok etishimiz mumkin. Ta'lim muassasalarida chet tillarini o'rganishga katta e'tibor qaratilgan, jumladan mashg'ulotlarda zamonaviy o'quv dasturlari, elektron darsliklar, lingofon xonalari imkoniyatlaridan keng foydalaniladi. 2017-yil 26-dekabr kuni Oliy harbiy bilimlilar o'rtasida informatika fanidan olimpiada o'tkazildi. Ushbu olimpiadada bizning jamoamiz faxrli birinchi o'rinni egalladi va bizning jamoamiz Rossiya Federatsiyasida bo'lib o'tadigan informatika bo'yicha xalqaro olimpiadaga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Shu kungacha yuzlab ofitserlarni tayyorlab, qurolli kuchlarimiz saflariga uchirma qilgan Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universitetining maxsus fakulteti tashkil etilganligiga 25 yil to'ldi. Sana munosabati bilan o'tkazilgan tadbir sohadagi yangilanishlar, o'zgarishlar tahliliga ham bag'ishlandi. Chindan ham, oliy harbiy ta'lim muassasalari faoliyati jahon standartlari asosida tubdan rivojlanmoqda. Zarur harbiy texnika va trenajyorlar bilan ta'minlanib, o'quv jarayoniga zamonaviy pedagogik, axborot kommunikatsiya texnologiyalari tatbiq etilyapti. Bu imkoniyatlar yoshlarning harb ilmini chuqurroq o'rganishlarida mustahkam poydevor bo'lyapti. Shuningdek, tadbirda bir guruh faxriylar va harbiy xizmatchilarga esdalik sovg'alari topshirildi. Qurolli kuchlar markaziy ashula va raqs ansambli hamda estrada xonandalari tomonidan ijro etilgan kuy qo'shiqlar barchaga ko'tarinki kayfiyat, g'urur va iftixor bag'ishladi.